Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Shu yil 15-17 avgust kunlari Samarqand shahrida Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo davlatlarning sog'liqni saqlash vazirlari uchrashuvi va 9-chi jahon turkiy tibbiyot kongressi bo'lib o'tadi. Uchrashuvda tashkilotga a'zo va kuzatuvchi davlatlarning sog'liqni saqlash vazirlari, shuningdek, diplomatik korpus vakillari, yetakchi oliy tibbiyot o'quv yurtlari rektor va professorlari, nufuzli tibbiyot klinikalari, ilmiy tadqiqot institutlari, ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari rahbarlari, yirik farmatsevtika va tibbiyot kompaniyalari hamda dunyoning turli mamlakatlardan olimlar ishtirok etadi. Anjuman ishtirokchilari sog'liqni saqlash sohasidagi hamkorlik, qo'shma loyihalarni amalga oshirish va ishtirokchi mamlakatlarning tibbiyot fanlarini rivojlantirish sohasidagi mavjud salohiyatini oshirish bilan bog'liq masalalarni muhokama qiladi. Endilikda ishlayotgan talabalarga ham milliy yoki xalqaro sertifikat uchun ustama to'lanadi. Bu haqda hukumatning tegishli qarorida belgilab qo'yilgan. Joriy yilning 28-iyul kuni Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi hamda Iqtisodiyot va Moliya vazirligining 2023-2024 o'quv yilida ustama to'lanadigan sertifikatlar ro'yxatini tasdiqlash to'g'risidagi qarori tasdiqlandi. Qarorda bilim va ko'nikmalarni baholash agentligi tomonidan ona tili va adabiyoti fanidan beriladigan milliy sertifikatlar uchun ustama to'lashning eng kam miqdori yuqori sinf o'qituvchilari uchun 80 ball, boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari uchun esa 60 ball belgilab qo'yilgan. Qarorda bilim va ko'nikmalarni baholash agentligi tomonidan ona tili va adabiyoti fanidan beriladigan milliy sertifikatlar uchun ustama to'lashning eng kam miqdori sifatida yuqori sinf o'qituvchilari uchun 80 ball, boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari uchun esa 60 ball belgilab qo'yilgan. Endilikda nodavlat bog'cha va maktab ochish uchun imtiyozli kredit berilishi mumkin. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga davlatimiz rahbarining tegishli qarori loyihasi joylashtirildi. Unda belgilanishicha 2023 yil 1 sentyabrdan boshlab quyidagilar rejalashtirilmoqda. Nodavlat maktabgacha va maktab ta'limi tashkilotlari faoliyatini yo'lga qo'yish uchun foiz stavkalarini subsidiyalash hisobiga 7% stavkada 10 yil muddatga kredit berish amaliyotini joriy qilish. Yuridik shaxslarning maktabgacha va maktab ta'limi tashkilotini qurishga sarf etiladigan xarajatlarni barcha soliqlardan to'liq ozod qilish. Ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga kiritilgan oilalarning farzandlari uchun maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim va tarbiya olish xarajatlarini davlat tomonidan qoplab berish tartibini joriy etish belgilangan. Endilikda advokat bo'lish uchun 2 yillik ish staji talabi bekor qilindi. Advokatura to'g'risidagi qonunning tegishli moddasiga o'zgartirish kiritish haqidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Kiritilgan o'zgartirishga ko'ra advokat maqomiga ega bo'lishga talabgor shaxs litsenziya olish uchun advokatlik tuzilmasida kamida 3 oy muddat stajirovka o'tish kerak hamda malaka imtihonini topshirishi shartligi belgilandi. Ilgari esa talabgor shaxs yuridik mutaxassislik bo'yicha kamida 2 yillik ish stajiga ega bo'lishi lozim edi. Eslatib o'tamiz, qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi ona 4 kunlik chaqalog'ini paketga solib ko'chaga tashlab ketgan yuzasidan munosabat bildirdi. Avvalroq Buxoro viloyati Qorako'l tumanida ichki ishlar xodimlari ko'chaga paketga solib tashlab ketilgan chaqaloq hayotini saqlab qolgani haqida xabar berilgan edi. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi holat yuzasidan munosabat bildirdi. Unga ko'ra, ichki ishlar organlari tomonidan ushbu holat hamda uni keltirib chiqargan sabab va omillarni aniqlash yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilayotganligi ma'lum qilindi. Qo'mita mas'ullari tomonidan ham ushbu harakatni sodir etgan fuqaroning oilasidagi ma'naviy muhit, ijtimoiy holat yuzasidan ma'lumotlar tahlil etilmoqda. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi tizimi har qanday vaziyatda ham onaning farzandini o'limga olib boradigan bu kabi holatda tashlab ketishini keskin qoralaydi. Avvalo farzand bilan bog'liq majburiyatlarni eslatgan holda, mabodo ota yoki ona o'z farzandidan voz kechishga qaror qilgan taqdirda buning qonuniy asoslari borligini, bola hayotiga tahdid solishlik qonun bilan jazolanishi muqarrarligini ta'kidlashni o'rinli deb biladi. Go'daklarimizni parvarishlaylik, farzandlarimizni asraylik deyiladi xabarda. AQSh va Kanada Belarusga qarshi sanksiyalarni kengaytirdi. Xabarga ko'ra, ikki mamlakat sanksiyalarni mamlakatdagi prezidentlik saylovlarining 3 yilligi munosabati bilan uzaytirgan. Uning natijalari esa g'arb fikricha soxtalashtirilgan.
Washington 8 nafar jismoniy va 5 yuridik shaxsga nisbatan Aleksandr Lukashenko siyosati va Ukraina urushiga yordam bergani uchun sanksiyalar joriy qilmoqda dedi AQSh davlat kotibi Antony Blinken. Qo'shma Shtatlar shuningdek Belarus demokratik institutlarga putur yetkazgan yoki zarar yetkazgan Brisbane rejim amaldori va ularga aloqador shaxslarga nisbatan viza cheklovlarini qabul qilmoqda. Ushbu choralar xususan Belaruslarga nisbatan siyosiy sabablarga ko'ra hukm chiqargan bir nechta sudyalarga ham taalluqli. Ekvador prezidentligiga nomzod 59 yoshli Fernando Villavicencio saylovoldi mitingidan so'ng otib o'ldirildi. Qayd etilishicha poytaxtdagi maktablarning birida saylov mitingi bo'lib o'tgan. Tadbir yakunida maktab binosidan chiqayotgan Fernandoga qarata 3 marta o'q uzilgan. Oqibatda u voqea joyida vafot etgan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra jami 30 yoki 40 ga yaqin otishma bo'lgan. Hujumchilar olomon orasiga granata ham uloqtirishgan, ammo bu natija bermagan. 8 nafar namoyishchi yaralangan. Xabarga ko'ra siyosatchiga o'q uzganlar 3 kishi bo'lgan, 2 nafar gumondor hibsga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra nomzod 2013-yilda siyosatga kirib kelgan. Iyul oyida o'tkazilgan saylovoldi so'roviga ko'ra u 13.2% ovoz to'plagan edi. Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In armiya bosh generalini ishdan bo'shatib, urushga tayyorgarlikni hujumkor tarzda kuchaytirishga chaqirdi. Koreya Markaziy axborot agentligining xabar berishicha, tegishli yig'ilishda prezident bosh shtab boshlig'i Pak Su Ilni ishdan bo'shatgan. Ammo bu haqda qo'shimcha ma'lumot berilmagan. Uning o'rniga avval bu lavozimni 2 muddat egallagan va mamlakat mudofaa vaziri bo'lib ishlagan general Ri Yong Gilni tayinladi. Ta'kidlanishicha bo'lib o'tgan yig'ilish urushga to'liq tayyorgarlik ko'rish masalasi haqida bo'lgan. Bu esa Koreya rahbari bir necha yirik qurol zavodlarini aylanib chiqqandan bir necha kun o'tib sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, u barcha o'q-dorilar ishlab chiqarish korxonalarini turli xil qurol va jihozlarni ommaviy ishlab chiqarishni davom ettirishga chaqirgan. Urush boshlangandan beri qancha ukrainalik vatanlarini tark etgani ma'lum qilindi. Xabarga ko'ra 9 millionga yaqin fuqaro Ukrainani tark etgan. 6 milliondan ortiq ukrainaliklar hamon xorijda qolmoqda. Ularning 2 millionga yaqini vataniga qaytishni istaydi. Bu haqda BMT hisobotida keltirilgan. Tashkilot ma'lumotlariga ko'ra 350 ga yaqin odam allaqachon mamlakatga qaytgan, biroq o'z uylariga qaytib kela olmagan va ko'chirilganlar maqomida qolgan. Ukraina iqtisodiyot vazirligi ma'lumotlariga ko'ra mamlakatni tark etgan har 100 ming kishi mamlakat yalpi ichki mahsulotini 0.5% ga qisqartiradi. Qaytganlarning hozirgi to'lqini xorijda barqaror ish va uy-joy topa olmagan yoki yaqin qarindoshlarini mamlakatda tashlab ketganlardir. Olimlar havo ifloslanishi va antibiotiklarga chidamlilik kuchayishi o'rtasidagi bog'liqlikni aniqladi. Ma'lum qilinishicha, antibiotiklarga chidamlilik paydo bo'lishining asosiy sababi hali ham dorilardan noto'g'ri foydalanish bo'lib qolmoqda. Shu bilan birga so'nggi ma'lumotlar shuni ko'rsatmoqdaki, muammo havo ifloslanishi bilan yanada kuchayishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ta'kidlashicha, antibiotiklarga chidamlilik aholi salomatligiga tahdid soluvchi 10 ta asosiy global xavfdan biridir. 20 yil davomida 100 dan ortiq mamlakatlardan olingan ma'lumotlarga asoslangan tahlil havo ifloslanishining oshishi barcha mamlakatlar va qit'alarda antibiotiklarga chidamlilikning oshishi bilan bog'liqlikka egaligini ko'rsatgan. Tadqiqotchilarning so'zlariga ko'ra, bu bog'liqlik antibiotiklarga chidamli bakteriyalarning ko'pchiligi uchun butun dunyo bo'ylab bir xil bo'lgan. Tadqiqot shuni ko'rsatganki, dvigatellarda yonilg'ining yonishi natijasida hosil bo'luvchi o'pka va qonga kirishi mumkin bo'lgan mayda zarrachalar soni havoda ko'payishi bilan baravar organizmda antibiotiklarga chidamlilik ortadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.